Hac İslam arkonlarından biri. Agar 2016 yili 5200 nafar yurttaşımız muqaddas hac amallarını ado etib kelgan bo'lsa, joriy yilda bu raqamlar qarib 2000 nafarga oshirildi. Bundan tashqari hac safari narxi avvalgi yilga nisbatan 5 million so'mga arzonlashtirildi. Ayni ma'lumotlar poytaxtimizda hac mavsumiga bag'ishlab o'tkazilgan brifingda alohida qayd etildi. Xabaringiz bor, mana bir necha yildirki haj va umra tadbirlarining tashkiliy ishlari vazir mahkamasining qarorlari hamda ushbu ibodatni amalga oshirish va o'tkazish masalalari bo'yicha jamoatchilik kengashining taklif va tavsiyalari asosida yuqori saviyada tashkil etilmoqda. Masalan, o'tgan yillarni taqqosladigan bo'lsak, 2016 yilda 5000 nafar ziyoratchi haj safariga borgan bo'lsa, 2017 yildan buyon ularning soni 2000 nafarga ko'paygan. Umumiy ko'rsatkich 7000 nafarga yetgan bo'lib, bu yil ham xuddi shuncha fuqarolarimiz ushbu ibodatni ado etishlari kutilyapti. O'tgan yillardan farqli ravishda bu yil hojilarimiz safar oldidan vatanda bo'lib turgan paytlarida yo'q o'zlarini ham ma'nan ham ruhan tayyorlab ulug' safarga munosib bo'lish maqsadida ijtimoiy ko'makka muhtoj shaxslar, kam ta'minlangan oilalar va aholi uchun xayriya yordami sifatida o'z tashabbuslari bilan 9 milliard so'mdan ziyod moddiy yordam ko'rsatishdi. Mazkur jarayonda eng muhimi hojilik maqomiga erishadigan inson diniy diyonatni yaxshi tushunadigan, mahalla kuyga yordam ko'rsatadigan, oilasi tinch, har tomonlama munosib shaxs bo'lishga e'tibor qaratildi. Bu yilgi ziyoratchilarga yuqori darajada xizmat ko'rsatishni ta'minlash, haj ibodati bilan bog'liq amallarni tartibli ado etishni yo'lga qo'yish maqsadida guruh rahbarlari va ziyoratchilar uchun safar oldi o'quvlari tashkil qilindi. Shuningdek, Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari bilan har bir ziyoratchiga o'z vaqtida tegishli tibbiy maslahat hamda zarur muolajalarni amalga oshirish bo'yicha o'zaro kelishib olindi. Haj mavsumi uchun sarf xarajatlari smetasi bo'yicha har bir ziyoratchidan olinadigan mablag' 33 million 300 ming so'm etib belgilandi. Ya'ni narx 5 million so'mga arzonlashtirildi. Yana bir muhim yangilik. Bu yil o'zbekistonlik ziyoratchilar Madina shahrida birinchi marotaba Masjid-i Nabaviydan 50 metr uzoqlikda joylashgan 5 yulduzli Pulmon Zamzam mehmonxonasida joylashtiriladi. Makka shahrida esa haramdan uzoq bo'lmagan 4 yulduzli Abrojul Hidoya mehmonxonasida istiqomat qilishadi. Ziyoratchilarga mavsum davomida o'zbekistonlik 35 nafardan iborat ishchi guruhi, 140 nafar guruh rahbari, 35 nafar shifokor va 15 nafar oshpaz xizmat ko'rsatadi. Joriy yilning 15 iyul kuni 10 nafardan iborat ishchi guruh a'zolari Saudiya Arabistoniga jo'nab ketdi va barcha tayyorgarlik jarayonlari poyoniga yetkazildi. 2019 yilning 24 iyul 3 avgust kunlari o'zbekistonlik 7000 nafardan ziyod ziyoratchini O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining Toshkent Madina, Buxoro Madina, Samarqand Madina, Qarshi Madina, Urganch Madina, Namangan Madina, Nukus Madina yo'nalishlarida haj safariga kuzatish tashkil etiladi. Ibodat so'ngida esa Jidda shahridan xuddi shu yo'nalishlar bo'ylab hojilarimiz yurtimizga qaytib keladilar. Muhammad Nozim Mavlonov, Davron Qilichev, O'zbekiston 24 telekanali uchun.